Hurmatli Shuhratjonni muxlislari, qadrdonlari, do'stlari, Shuhratjon bilan tanishganimizga 3-4 oy bo'ldi, lekin bugun ko'rishdik. Mana xonadonlarida hurmatli, aziz mehmon bo'lib o'tiribmiz. O'sha pinhona ustoz sanashardi, mana bugun yuzma yuz ko'rishdik. Shuhratjon, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. San'atda eng uzoq umr ko'rgan, eng uzoq davr surgan ustozlar yo'lini bersin. Xonadoningizdan fayz baraka arimasin. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. O'sha yaxshi kunlaringizga kelib xizmat qilishlik bizga ham nasib qilsin. Ustoz shogirdligimiz abadiy bo'lsin. To'ydan topganingiz to'ylarga buyursin. Amin. Allohu akbar. Ustoz, xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Yana kelib turing. Charchamang. Sizni ko'rganimdan judayam xursandman. Yana kelib siz Samarqandga kelsangiz, albatta telefon qiling, albatta bizni mehmonimiz bo'lib keting. Rahmat. Ilohi Ilohim yo'llaringizni bersin bizga ham. Rahmat. Ismingiz jismingizga monand bo'lib, shu el ora shuhrat qo'zg'aning. Rahmat, ustoz. Xush kelibsiz, yana bir bor xush kelibsiz. Sog' bo'ling.